Savol. Tur o'rningdan turib gapir. Savolda o'tirmasdan. Tur! Baqirma. Sansirama. Sen o'zing sansiryapsan. Savol. Nima savol? Bitta savol. Feruza opam bilan gaplashaman. Hali gap So'z ustasimi rostdan ham? So'z Qarang, man ustasimi? Man ko'pchilik mashina ustasiga o'xshayapman. Masxaravozga o'xshayapsan. Sirkda ishlayman. Bu ahvolingda seni mardikor ham bo'lmaydi. Yo, yo, yo. Qarang, katta san'atkor bo'lishi ham mumkin. Katta ham bo'lishi mumkin. Yo, qo'llari nozik, bu shaharlik bu. Yo, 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 yo. Shaharlik. Bironta bir mehnat qilmagan bu. Olayotgan 4 million oylik istiqoma. Risolat. Man birinchidan 4 million oylik olmayman. Ha, qanaqa salom bo'lsa shunga yarasha alik bo'lyapti-da. Tog'a, siz ham normalni gapirmayapsiz-da. Hali salom bermadim. Hali Feruza Jumaniyozova, hali Risolat. Hamma rolda bir xil ismda o'ynamaysiz. Ming xil ismda bo'lsa ham man Feruza Jumaniyozova o'ynamaganman.